O'g'lim jigargo'sham, qalbim sururi, e'tibor berma ko'p g'amgin izlarga, yaxshisi hayotning eng tezkor nuri, namoz o'qib duo yubor bizlarga, haqimga duo qil yig'ilib albatta, doim qatnashib yur ilmiy suhbatda, dunyoning ishlari bitar albatta, namoz o'qib duo yubor bizlarga, omon bo'lsin deyman hamisha boshing, qadrla shiddatla o'tayotgan yoshing, o'zingga buyursin 100 kilo oshing, namoz o'qib duo yubor bizlarga. Unut tiriklarga tegishli qoida, o'zga qoidalar biz kelgan joyda, yig'lab eslashingdan yo'q ekan foyda, namoz o'qib duo yubor bizlarga. Ramazon oyida ro'zangni tutib, zakoting kerakli manzilga yetib, qurbing yetsa baytni ziyorat etib, namoz o'qib duo yubor bizlarga. Hayot qadriga yet tirik onlarda, hali imkoniyat bordir jonlarda, boshqa taom yo'qdir biz tomonlarda, namoz o'qib duo yubor bizlarga.